حمدا لله وصلاة وسلاما على رسول الله. اثن شهقدا النبي صلى الله عليه وسلم. دن. إمام مسلم رواية خليجان مشهور حديث بار. بو أبو سعيد الخدري رضي الله عنه رواية خليجان. وهاد رسول الله تدلركي إذا تَثَاءَبَ أحدكم فليكظم ما استطاع. بشق قبل فليمسك بيده على فيه. degan hadis bor demak said hudriydan rivoyat qilgan hadisda payg'ambar alayhissalom aytadilarki sizlardan birovingiz esnasa qo'lidan kelganicha esnashini to'xtatsin falya og'zini yopib olsin yoki ya boshqa bir rivoyatda unda aytiladiki ya'ni og'zini qo'li bilan to'ssin yani namozni ichida bo'lsa bu holat qiyomda tikka turgan holatda bo'lsa bunda o'ng qo'lining ikki qismi bilan og'zini yopadi ammo namozdan tashqarida yoki namozning o'sha hozirgi aytgan holatimizdan boshqa holatlarda bo'lsa unda endi chap qo'lining orqasi bilan og'zini yopishligi sunnat amal hisoblanadi ya'ni o'sha esnash insonga kelgan paytda darrov chap qo'lining orqasi bilan barmog'ini orqalari bilan og'zini yopib olsa bu ham sunnat bo'ladi ham odob bo'ladi ham payg'ambar alayhialotu vasalomning hadislariga amal hisoblanadi shu bilan birgalikda bir, bir narsani bilishimiz kerak esnash bu shaytonning amali chunki hadisda payg'ambar sallallohu alayhi vassalam shayton shaytonyat xulfii deganlar o'sha esnash tufayli insonning ichiga shayton kirishligi ehtimoli bor mana shu e'tibordan demak esnashdan inson o'zini tiyishi kerak bo'ladi ammo payg'ambar alayhi alayhisalomlarning birortalarida esnash holati bo'lmagan alloh taolo ularni mana bu shaytonning nasibasidan qutqarganligi uchun butun payg'ambarlarda bu demak shayton tufayli esnash holati yuzaga kelmagan ularning ma'sumliklari demak gunohdan aybdan shaytonning vasisasidan pokliklarining eng katta alomatlaridan biri hisoblanadi mana shu e'tibordan inshaallohu taolo ala, vallohu alam isvo